Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilarimiz. Sog'misiz, omonmisiz? Charchamay ishlayapsizlarmi? Izboskan tumani Maygir qishlog'i Solboshi mahalla fuqarolar yig'inini va nihoyat topib keldim. Bizda Ma'murjon Tojiddinov degan bir aktiv obunachilarimdan bor. Shu bola uchun mana mahallasini topib keldim. Bu tepada to'r qishloq, to'r ko'cha ekan. To'r tarafga ketadigan ko'chaning boshlarida torg'iz qovunlar sotishyapti. Men aynan siz uchun mana shu joyga kirib keldim. Endi bir pas kutib turaman. Agarda mahallangizga mashina kirsa, albatta kirib mahallalaringizni ko'rsatib ketaman. Bu yerga ko'proq mashina kirmaydi deyishyapti-da. Shuning uchun men aynan fuqarolar yig'inini topib keldim. Shu joylaringizni ko'rsangiz ham yangilanarsiz degan umiddaman. Ma'murjon Tojiddinov. Mana bor farzandlar maktabdan qaytyapti. Agar to'g'ri topib kelgan bo'lsam, kommentariy qoldirasiz. Mana ko'chaning boshida torg'iz qovunlar bor ekan. Bu tomonida ham bor ekan torg'iz qovun. To'r ko'cha deb qo'yar ekan. Mana shu to'r ko'chani shu joygacha kela oldim. Ichkariga mashina yurmas ekan, afsus. Mashina bo'lganda men yo'l kiradan sizlar uchun qochmayman. Mana izboskanda topib kelgan odam bu yoqiga ham kirgan bo'lardim. Agar to'g'ri topib kela olgan bo'lsam, kommentariy qoldirasizlar. Oshqovoqlar pishibdi bolachalari bilan. Qovun, torg'iz, bizda hamma yo'q, mulkchilik hozir. Ayni mevalarimiz pishgan paytda mana. Uzumlarni ko'ring. Naycha uzum deysizmi, qizili deysizmi? Mana. Juda ham shirin bular hozir rasa pishib yetilgan paytda. Yana hammalardan kommentariy kutib qolaman. Like'larni ham kutaman, kommentariylarni ham kutib qolaman. Chunki men shu uchun ishlayapman. Hammalar sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Allohim yaxshiga yondashtirsin, yomondan yiroqlashtirsin. Yurtni qaysi joyda bo'lsanglar ham Allohning panohida bo'linglar.